reyslar vaqti o'zgarishi mumkin. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq xorijdan, xususan Rossiyadan O'zbekiston fuqarolarini vatanga olib kelish uchun charter reyslari jadvali e'lon qilingan edi. Mehnat migratsiyasi agentligining Rossiyadagi vakolatxonasi ma'lumotiga ko'ra, Rossiya Federatsiyasidan O'zbekistonga rejalashtirilgan charter reyslar jadvaliga o'zgartirishlar kiritilishi kutilmoqda. Shu munosabat bilan fuqarolardan aviachiptalar xarid qilishda shoshmaslikni, norasmiy ma'lumotlarga ishonmaslikni so'raymiz. Ushbu masala yuzasidan O'zbekiston Respublikasining vakolatli tashkilotlari normalarini qabul qilib, juda katta intizom, tartib bilan, qattiqqo'llik bilan har safar bu masalalarga alohida urg'u berib, chora-tadbirlar ko'rib, tibbiy xodimlarimizning jasorati, mehnati, fidoiligi bilan bu masalani qattiq jilovlab turdik. Pandemiyaga qarshi kurash, shu bilan birga iqtisodiyotni tiklash bo'yicha chora-tadbirlar qabul qilishga kelishib olib, biz ko'p masalalarni yumshatish bo'yicha choralar ko'rdik. Albatta, choralarni ko'rganimizning katta natijasi bo'ldi. Mana iqtisodiy o'sishlarni, joylardagi kambag'alchilikka qarshi kurash, ishsizlar sonini qisqartirish, juda ko'p sohalarni iloji boricha shuni tiklashga harakat qildik. Erda ham hali muammolar bor. U masalani hozir alohida muhokama qilamiz. Lekin shu bilan birga mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, kun sayin O'zbekistonda shu kasallik bilan zararlanish soni ko'payib boryapti. Chet ellardan shu bugungacha 90 mingdan ko'p fuqarolarimizni qaytib olib keldik. Yana bir marta bugun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet eldagi qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Bugun topshiriq berdik, chegaralarda ayniqsa Qozog'iston bilan Rossiya chegarasida bo'lgan fuqarolarimizni tizim bilan, tartib bilan albatta ularni olib kelamiz. Lekin bitta narsani bilishlaring kerak. Hozir zararlanganlar soni ko'payib ketganligi uchun mana maxsus komissiya qaror qabul qildi. 10-dan 1 avgustgacha juda ko'p masalalarda cheklov o'rnatishga majburmiz. Agar zararlanganlar shu tarzda ketaversa, viloyatlarimizda ham, markazimizda ham shifoxonalar hali bunday ko'p zararlanganlarni qabul qilishga tayyor emas. Lekin bitta narsani bilinglar, bizda hamma zaxiralar mavjud. Mana Zangiotada katta shifoxona qurdik. Kechadan boshlab bu shifoxona odamlarni qabul qilib boshladi. O'zlaring ko'rdinglar, juda katta karantin zonalar, nafaqat O'rta Saroydagi, viloyatlarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Alohida kasalxonalarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Lekin agar biz hozir maxsus komissiya qabul qilgan choralarni ko'rmas ekanmiz, kasalliklar va o'lim ko'payapti. Ochiq gap, O'zbekistonda o'lim ko'rsatkichi eng past edi. Lekin mana shu oxirgi 10 kunda o'lim ko'rsatkichlari ham kun sayin o'sib boryapti. Mana shu tashvishga sabab boshladi. Agar hozir odamlarning hayoti bilan bog'liq narsalarga biz e'tiborni susaytirsak, ertaga ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. Biz o'zimizni asrashga, saqlashga e'tibor bermayapmiz. Mana bozorlarni ochdik, to'ylarga ruxsat berdik, 30 ta odam bilan o'tkazish, lekin 30 ta odam 130 taga ko'payib ketyapti. Joylarda oddiy talabga e'tibor berilmayapti. Mana shuni inobatga olib, maxsus komissiyaning qarorini hamma bajarishi shart. Buni tagida juda katta yuksak mas'uliyat yotibdiki, odamlarning xavfsizligi bilan, odamlarning sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgani uchun biz maxsus komissiyaning qarorini bajarishga majburmiz. Mana bugun tibbiyot xodimlarimiz Oynai Jahonda juda mukammal qilib javob berdilarki, hech qanday savolga o'rin yo'q. Yana bir marta men ogohlantirmoqchimanki, kasallikni yashirish bilan uyda o'zlari davolanish bilan juda katta o'zimizga, o'zlaringa xavf-xatar tug'diryapsizlar. Oilamizga, farzandlarimizga, ota-onamizga, nuroniylarga xavf-xatar tug'diryapmiz. Mana shu bizda bo'lgan oxirgi ma'lumotlar yaqqol shuni ko'rsatib turibdi. Shuning uchun hamma viloyat hokimlari erta-indin mutasaddi viloyat, shahar mutaxassislar bilan birga yana bir marta 15-16 martda qanday xalqimizga murojaat qabul qilgan bo'lsalaring, shunday murojaat qabul qilasizlar. Har bir viloyat rahbari sizlar shu yerdagi elni boshisizlar. Elimizga alohida qilib o'z farzandlaringa, o'z otalaringa, o'z singillaringa murojaat qilganday murojaat qilish kerak. O'zimiz sog'lig'imizni asramasak, o'zimizni farzandimizni, ota-onamizni, qarindoshlarimizni hech kim asrab bermaydi buni. Hammasi o'zimizga bog'liq. Bir qattiq narsani talab qilganimiz yo'q. Shu karantin normalarini o'rgandik-ku biz, tajriba orttirdik-ku biz. Hammamiz salgina jilovni qo'yib yubordik ochiq gap. Juda katta choralar ko'rdik. Dunyo ham jamiyati tan oldi O'zbekistondagi tizimni. Biz majburmiz bu cheklovlarni qilishga. Ogoh bo'lib,
ziyrak bo'lib, metin intizom bilan, temir intizom bilan albatta biz buni yutamiz. Lekin birlashib, hammamiz bir bo'lib to'g'ri tushunsak, natija biz kutgandek bo'ladi. Ommaviy axborot vositalariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchimanki, ular xalqimizga hamma muloqotlarni, mutasaddilarni bergan hamma takliflarini xalqimizga yetkazyapti. Har bir soha bo'yicha mutasaddi tashkilotlar birinchi rahbarlari ommaviy axborot vositalari bilan uchrashib, xalqimizga har bir cheklovni nima uchun qilganmiz, bu cheklovlarni qanday qilib bajarishimiz kerakligini tushuntiradi. Shu bilan birga biz iqtisodiyot tarmoqlarini to'xtatmaymiz. Qanday og'ir bo'lmasin, biz birinchi kundan boshlab bir necha marta bu masalaga qaytayapmiz. Mana shunday sharoitda yashash, ishlashga o'rganishimiz shart. Biz karantin normalarini qabul qilib, juda katta intizom, tartib bilan, qattiqqo'llik bilan har safar bu masalalarga alohida urg'u berib, chora-tadbirlar ko'rib, tibbiy xodimlarimizning jasorati, mehnati, fidoiligi bilan bu masalani qattiq jilovlab turdik. Pandemiyaga qarshi kurash, shu bilan birga iqtisodiyotni tiklash bo'yicha chora-tadbirlar qabul qilishga kelishib olib, biz ko'p masalalarni yumshatish bo'yicha choralar ko'rdik. Albatta, choralarni ko'rganimizning katta natijasi bo'ldi. Mana iqtisodiy o'sishlarni, joylardagi kambag'alchilikka qarshi kurash, ishsizlar sonini qisqartirish, juda ko'p sohalarni iloji boricha shuni tiklashga harakat qildik. Erda ham hali muammolar bor. U masalani hozir alohida muhokama qilamiz. Lekin shu bilan birga mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, kun sayin O'zbekistonda shu kasallik bilan zararlanish soni ko'payib boryapti. Chet ellardan shu bugungacha 90 mingdan ko'p fuqarolarimizni qaytib olib keldik. Yana bir marta bugun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, chet eldagi qolgan hamma fuqarolarimizni albatta olib kelamiz. Bugun topshiriq berdik, chegaralarda ayniqsa Qozog'iston bilan Rossiya chegarasida bo'lgan fuqarolarimizni tizim bilan, tartib bilan albatta ularni olib kelamiz, lekin bitta narsani bilishlaring kerak. Hozir zararlanganlar soni ko'payib ketganligi uchun mana maxsus komissiya qaror qabul qildi. 10-dan 1 avgustgacha juda ko'p masalalarda cheklov o'rnatishga majburmiz. Agar zararlanganlar shu tarzda ketaversa, viloyatlarimizda ham, markazimizda ham shifoxonalar hali bunday ko'p zararlanganlarni qabul qilishga tayyor emas. Lekin bitta narsani bilinglar, bizda hamma zaxiralar mavjud. Mana Zangiotada katta shifoxona qurdik. Kechadan boshlab bu shifoxona odamlarni qabul qilib boshladi. O'zlaring ko'rdinglar, juda katta karantin zonalar, nafaqat O'rta Saroydagi, viloyatlarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Alohida kasalxonalarda ham tayyorgarlik qilganmiz. Lekin agar biz hozir maxsus komissiya qabul qilgan choralarni ko'rmas ekanmiz, kasalliklar va o'lim ko'payapti. Ochiq gap, O'zbekistonda o'lim ko'rsatkichi eng past edi. Lekin mana shu oxirgi 10 kunda o'lim ko'rsatkichlari ham kun sayin o'sib boryapti. Mana shu tashvishga sabab boshladi. Agar hozir odamlarni hayoti bilan bog'liq narsalarga biz e'tiborni susaytirsak, ertaga ahvolimiz yaxshi bo'lmaydi. Biz o'zimizni asrashga, saqlashga e'tibor bermayapmiz. Mana bozorlarni ochdik, to'ylarga ruxsat berdik, 30 ta odam bilan o'tkazish, lekin 30 ta odam 130 taga ko'payib ketyapti. Joylarda oddiy talabga e'tibor berilmayapti. Mana shuni inobatga olib, maxsus komissiyaning qarorini hamma bajarishi shart. Buni tagida juda katta yuksak mas'uliyat yotibdiki, odamlarning xavfsizligi bilan, odamlarning sog'lig'i bilan bog'liq bo'lgani uchun biz maxsus komissiyaning qarorini bajarishga majburmiz. Mana bugun tibbiyot xodimlarimiz Oynai Jahonda juda mukammal qilib javob berdilarki, hech qanday savolga o'rin yo'q. Yana bir marta men ogohlantirmoqchimanki, kasallikni yashirish bilan uyida o'zlari davolanish bilan juda katta o'zimizga, o'zlaringa xavf-xatar tug'diryapsizlar. Oilamizga, farzandlarimizga, ota-onamizga, nuroniylarga xavf-xatar tug'diryapmiz. Mana shu bizda bo'lgan oxirgi ma'lumotlar yaqqol shuni ko'rsatib turibdi. Shuning uchun hamma viloyat hokimlari erta indin mutasaddi viloyat, shahar mutaxassislar bilan birga yana bir marta 15-16 martda qanday xalqimizga murojaat qabul qilgan bo'lsalaring, shunday murojaat qabul qilasizlar. Har bir viloyat rahbari sizlar shu yerdagi elni boshisizlar. Elimizga alohida qilib o'z farzandlaringa, o'z otalaringa, o'z singillaringa murojaat qilgandek murojaat qilish kerak. O'zimiz sog'lig'imizni asramasak, o'zimizni, farzandimizni, ota-onamizni, qarindoshlarimizni hech kim asrab bermaydi buni. Hammasi o'zimizga bog'liq.
Bir qattiq narsani talab qilganimiz yo'q. Shu karantin normalarini o'rgandik-ku biz, tajriba orttirdik-ku biz. Hammamiz salgina jilovni qo'yib yubordik ochiq gap. Juda katta choralar ko'rdik. Dunyo ham jamiyati tan oldi O'zbekistondagi tizimni. Biz majburmiz bu cheklovlarni qilishga. Ogoh bo'lib, zirak bo'lib, metin intizom bilan, temir intizom bilan albatta biz buni yutamiz. Lekin birlashib, hammamiz bir bo'lib to'g'ri tushunsak, natija biz kutgandek bo'ladi. Ommaviy axborot vositalariga yana bir marta minnatdorchilik bildirmoqchimanki, ular xalqimizga hamma muloqotlarni, mutasaddilarni bergan hamma takliflarini xalqimizga yetkazyapti. Har bir soha bo'yicha mutasaddi tashkilotlar birinchi rahbarlari ommaviy axborot vositalari bilan uchrashib, xalqimizga har bir cheklovni nima uchun qilganmiz, bu cheklovlarni qanday qilib bajarishimiz kerakligini tushuntiradi. Shu bilan birga biz iqtisodiyot tarmoqlarini to'xtatmaymiz. Qanday og'ir bo'lmasin, biz birinchi kundan boshlab bir necha marta bu masalaga qaytayapmiz. Mana shunday sharoitda yashash, ishlashga o'rganishimiz shart.